tanxoşang selish usuli. Qinamsa başlap ketayli. Bunun ximirini qorishga ketadigan materiallar qo'ymaydan 4 qo'shiq oldim, jandin yarim qo'shiq, 1 sirkay sila un, 1 sirkay muzlatilgan qaynoq suv. Mushu jan mana ko'rib olinglar omoqlar. Endi tayyorlagan suyimizga quyib elashtirib olamiz. Qaznimizga qo'ymayni to'kab, erigandan keyin tayyorlab olgan suyimizni to'kamiz. Suyimiz mishundaq bujildigan holatga kelganda unni to'kamiz. Unni to'kib to'xtamay qo'riymiz, mishta qo'riymiz. To'xtamay qo'rganda mundaq holat bo'ldi, mundaq qo'rildi. Qo'rilib bo'lgandan keyin ximini ambal kelib buningga ishlaymiz, mishta to'xtamay ishlaymiz. Buning ichiga ketadigan xurishlar qarzima, yangoq, men uzumni to'g'rib etdim, quruq kishmish, shekarni ozroq qilsanglar bo'ldi. O'zinglar qanday quruq yemişni yaxshi ko'rsanglar, shularni salsanglarmi bo'ldi, Lekin ichiga solgan yemishlar ushoq bo'lishi kerak. Mana to'liq quvvatli, yeyishlik bo'lgan xurishmi tayyor bo'ldi. Ximirimizni ishlab 5 minut tindirib olamiz. Ondan ximinining bir tarafidan uzib, dugultimiz, dugultib buni ximirning o'ttirini o'ymatroq qilib, buni nepiz qilib qo'limizda mushtaqlam, yengillam ochimiz, qo'limizda yengil nepizroq qilib ichib olamizmi? İçib olgandan keyin jiltimizning cho'ngishiga qarab buning ichiga xurish solamiz. Xurishni silib olgandan keyin buni yuzini chaplaymiz. Buni avaylab tugib chaplab bo'lgandan keyin buni mijimiz mana. Mijib nepizildimiz. İchiga soladigan yemishlarni ushaqroq to'g'ramasak, mush vaqt teshitib ketib qoldi tukkanda. Qaznimizni qizitib qaynagandan keyin buni solamiz. Mana to'limi yeyishlik, quvvatlik bo'lgan tanxo'shang bitib chiqdi. Qani xonim qizlar, sizlar damlish kuninglarda o'z qulonlar bilan qilib tetib ko'rib beqinglar.